Assalomu alaykum Sports UZ YouTube sahifasining aziz kuzatuvchilari, Sport 24 dasturi yana efirda. Kunning eng muhim yangiliklari bilan Abdulvosit Valixonov. Rasman O'zbekistonlik mashhur futbolchi Rossiya klubi bilan shartnoma imzoladi. Chengiz Undir Leicester futbolchisi. Lokomotiv Jaloliddinov o'rniga Chernogoriyalik futbolchini qaydnomaga kiritdi. Jasur ijaraga berib yuboriladi. Messi El Clasico'da o'ynamaydi. İspanya chempionatining eng keskin va murosasiz uchrashuvi El Clasico'da Lionel Messi Barcelona'ga yordam bera olmasligi mumkin. Chunki Argentina terma jamoasi murabbiylar shtabi Messini 2022-yilgi jahon chempionati saralash musobaqasi doirasidagi uchrashuvlarga jalb etishni rejalashtirgan. Agar Messi 8 va 13 oktyabr kunlari Ekvador va Boliviyaga qarshi uchrashuvlarda qatnashadigan bo'lsa, vataniga musobaqadan 2 hafta oldin borib karantinda o'tirishi kerak. Bundan tashqari Lionel Messi terma jamoa ixtiyoridan Ispaniyaga qaytgandan keyin ham 14 kunlik karantinga olinadi. Chunki Ispaniya hukumatı Janubiy Amerika mamlakatlaridan kelganlar uchun majburiy karantin joriy qilmoqda. Messi Argentinadan eng tez qaytgan taqdirda ham Kataloniyaga 14 oktyabr kuni yetib keladi. Shuning uchun Lionel Messi 18 oktyabrda Getafe, 25 oktyabrda Real va 1 noyabrda Alaves bilan bo'ladigan o'yinlarda qatnasha olmasligi mumkin. Moskvaning Lokomotiv klubi yozda Bunyodkordan sotib olgan O'zbekistonlik yarim himoyachi Jasur Jaloliddinov Rossiya Premier Ligasi qaydnomasidan chiqarildi. Temiryo'lchilar hamyurtimiz o'rniga 26 yoshli Chernogoriyalik hujumchi Luka Jorjevichni qaydnomaga qo'shdi. Eksport Telegram kanali tarqatgan xabarga ko'ra, Lokomotiv 18 yoshli Jaloliddinov tez orada birorta jamoaga ijaraga berib yuboradi. Ammo Jasurning qaysi jamoaga ketishi hozircha noma'lum. O'zbekiston milliy terma jamoasida 72 ta uchrashuvda maydonga tushgan Vitaliy Denisov faoliyatini Rossiya milliy futbol ligasida ishtirok etayotgan Tom klubida davom ettiradigan bo'ldi. Vitaliy Denisov o'tkazilgan muzokaralarda Tom rahbariyati bilan kelishuvga erishgan va ushbu jamoa uchun tibbiy ko'rikdan o'tgan edi. Nihoyat hamyurtimiz Tomsk shahriga yetib bordi va yangi klubi bilan shartnoma imzoladi. Unga ko'ra mohir himoyachi joriy mavsum yakunigacha Tom tarkibida to'p suradi. Denisov yangi jamoasida 29 raqamda to'p tepadi. Roma klubi yarim himoyachisi Chengiz Undir faoliyatini Leicester'da davom ettiradigan bo'ldi. Klub rasmiy saytining xabar berishicha, turkiyalik futbolchi mavsum oxirigacha turklar safida ijarada to'p suradi. 23 yoshli Undir o'tgan mavsum Roma safida A Seriyada 18 ta o'yinda maydonga tushdi va 3 ta golli uzatmani amalga oshirishga erishdi.